Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonbo'y qishlog'ida joylashgan 5 etajli domning 5 etaj qismida joylashgan 3 xonali kvartiramiz ijaraga beriladi. Albatta, pastida bolalar maydonchalarimiz mavjud. Narx navosiga keladigan bo'lsak, 2 million narxi. Sizlarga shuni qisqachagina video обзор ni qilib beramiz. Albatta, maklerlik xizmati olinadi. Qisqachagina обзор ni boshladik. Ro'para qismida liftimiz. Kirganimizda mana kvartiramiz. Bu joyda umumiy tualetimiz mavjud. Tualetimiz oldida bitta душевой imiz mavjud. To'g'rida esa bu joyda bitta xonamiz mavjud. Va chap qo'l tarafda bitta oshxona qismimiz. Albatta, bu joyda gaz, suv, свет dan hech qanaqa muammo yo'q. Bu joyda bitta xonamiz. Bu xonamizda balkon qismlarimiz mavjud. Va to'g'rida bitta mehmonxonamiz joylashgan. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ijaraga olishliklaring mumkin. Yana bir bor yuridik manzilni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonbo'y qishlog'i. Narx navolari 2 million so'm, maklerlik xizmati olinadi. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundanda ko'p обзор lar qilib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.